Barchangizga gel assalamu alaykum. Sizler bilan Sardar Uz kanalda Meslam Sardar. Hurmatli tomoshabinlar, biz hazır Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'iga keldik. Hazır bu yerde akalarimiz bana o'zlari mana shunday drabilkalar, 8 xil, 8 xil drabilka, granulyator, mishalkalar va pushka artilleriyalarni yasashar ekan. Hozir o'zini laqab qo'yib qo'ydik. Mana uni pushka dedik. U kattarog'i bor ekan. Artilleriyaga o'xshab uzun ekan stvoli ham. Ana shularni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 10 sekundda mana bitta pristni chiqarib yuboryapti. To'g'risini aytganda katta firmalarga tavsiya qilaman. Videoni diqqat bilan ko'rasiz. Narx-navolari qancha oborot? 220 voltga ishlaydi. 380 ga ham qilib berishaveradi. Unda 2 barobar tezroq ishlaydi. Demak, bizdan uzoqlashmagan holatda 1 million 600 dan drabilkalar uyoqqa ketaveradi. Siz zakasingizga qarab, oborot kuchliroq bo'lsin desangiz, narx qo'shiladi. Yoki menga bunday bo'lsin desangiz, yana narx qo'shiladi. Uyoqqa sizning talabingizga qarab turib narx o'zgarishi mumkin bo'ladi. Demak, xohlasangiz mana tayyor narxlari bor. Bular narxlar bilan tanishasiz. Toshkent viloyati, Toshkent shahri hamda vodiy Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlari bo'yicha dastavka bepul. Qolgan joylarga gaplashinglar, Isuzu'da o'zlari sekin gaplashib chiqarib berishadi. Bu dastavkasini siz to'laysiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasiz. Ishonchli joydan bemalol. Moskva, Sankt-Peterburgdan Cargo 799 yuk tashish xizmatini sizlarga taklif etamiz. Xizmatlar ishonchli hamda qonuniy. O'zbekistonning barcha viloyat markazlariga yetkazib beramiz. Ekrandagi nomerlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. O'rtalar, videoni boshlaydigan bo'lsak, sizlarga hozir bu yerda, xo'p, nechta xil drabilka bor? Hozir bu yerda obsh hisobda 7-8 xil bor. 7-8 xil drabilkalar bor, hamda undan tashqari granulyator bor-a. Granulyator, mishalka hamda mana bunaqa pushkalar bor. Hozir pushka bu artilleriyasini ham ko'rsatamiz hozir sizlarga. Xo'p, demak, bu yerda hozir sizlarga ishlatib ham ko'rsatib beramiz, hamda bularni TTHsini gapirib beramiz. Bular asosan hozir sizlarda 220. Oylaviy uyda ichida, misol uchun 10-ta, 15-ta, 20-tagacha misol uchun mol boqib turganlar akalarimizga hop, tavsiya qiladiganimiz va yangi boshlamoqchi akalarimizga ham tavsiya qilamiz. Demak, hozir bu yerda ozgina kino syomka qilindi. Hozir kinodan keyingi jarayon bu. Hozir boshqatdan biz sizlarga ko'rsatib beramiz. Har birini mana TTHsini tushuntirib berasiz. Necha kilovat, qanaqa narxlari bo'yicha aytib o'tib ketam. Qani, bizni kuzatishdan uzoqlashmasdan bo'ldi, xo'p bo'ladi, kichkinasidan boshlaymiz. Mana eng kichkina minisi narx arzonidan boshlab qimmatlashib ketaveradi u yog'iga. To'g'rimi? Aha. 1,5 kilovat 3000 oborot. 1,5 kilovat 3000 oborot. Vo, malades. O'zi kichkina bo'lgan, ko'tarib uramiz sizdan bo'lar ekanda, ha? O'zi kichkina 100 ta qo'yga yetkazib beradi qashaq. 100 ta qo'yga yetkazib beraveradi. 200 ta ham yetkazib beradi, men prosta. Faqat yo, endi eng minimalni olinadi, to'g'rimi? Eng minimal holati olinadi. Shuni hisobiga mana hozir ishlatib ko'rsatib beramiz. Mana oboratlarni aytib o'tdik. 220 tokka ishlaydi. Xo'p, bu yerda mana kir mashinani puskatildi, ha, bu? Ha, kir mashinani 215 kelyapti tok mana. O'rtacha 216, 17, 15 kelyapti. Mana uni bosib turasiz, bir marta jiq etib qo'yib yubormaysiz, bosib turasiz, oborot polniy bo'lgandan keyin ana undan keyin nima solsangiz solaverasiz. Bunda asosiy nimalar ishlab chiqariladi hozir? Xashak, quruq xashak ishlab chiqariladi. Asosan quruq xashaklar. Xashakning barcha turi. Hamma turi. Poholdan boshqa barcha turi poholchicha chaynab yuborishi mumkin bo'ladi. Ya'niki jicha qattiqroq narsalarni imkon qadar solasiz va don mahsulotlarini? Yo'q, bu donga bo'lmaydi. Donga bo'lmaydi. Bu xashak uchun. Xashak uchun. Xashak uchun. Xo'p, bo'ladi. Hozir mana ularda mana donlar chiqarilgan. Hozir ko'rsatib beraman sizlarga. Mana bo'ladi, boshlaymiz. Hammasini oborotiga qarab turib hisoblanadi. Yer yong'oq qo'ya. Texnika bezapasnostiga albatta e'tibor qaratamiz. Bu yerda bitta pilusi, aroni tushirsangiz, yana ham maydaroq chiqarib beradi. Holatiga qarab turib, misol uchun, buni o'zingiz bemalol ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. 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 Mana chiqarish ko'rdingiz, holatiga ishlash jarayonini. Sardorga aytdi, hozir bu qo'yga. Qo'yga. Eng asosiy talab bo'layotgan holat. Aha. Hop, qo'ylar uchun. O'ta mayin bo'lish kerak bunday insonlarga. Setkasini pastroq tushiriladi. Pastroq tushiriladi, mana shu kabi mayda chiqarib beradi. Oyocha mayda qilib yuboradi. Tushunarli. Demak, qattiq quruq o'tlar uchun ana shu narsani poholdan tashqari. Kurmakdan chiqaraveramiz? Chiqaraveradi. Kurmakdan ham chiqazaveradi. Kurmaklarni
Hani oralı kalış falatı bol ediyor. Aha. Bu sabıkı taşla varılmıyor, koy götürürler. Şora pora bilen koşup orayın kürmekte. Çınarlı, çınarlı yakacağım. Bana şimdi ondan ki ingisi nabatı götürmemiz. Bunu uçtan evvel narhlarına atıp otamız. 220 kişiliydi. 1.600.000 1 milyon 600 milyon som. Demek dastavka vodiy bo'yicha hamda Toshkent shahri geçti. Toshkent viloyat, Toshkent shahri geçti bepul. Undan keyingi holatida u undan kattaroq, ikkita tomonlamaligi. İkkita tomonlama? Universal. Bu universal ham don, ham xashak, hammasi uchun sota yantoq, bu yerda mana bug'doy va sota deganimizda mana xohlasangiz mana manoni. Mana sal namroq bo'lsa-chi aka. Unda vaqti zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi, zo'r chiqarib beradi. Bug'doydi. Xo'p, makkani. Hozir hammasini ozgina-ozgina hisob sizlarga ko'rsatib beramiz. Yantoqdi. Mana bachki poya, makka poya, mosh, beda, hamma narsani chiqarib beradi. Bu yerda mana yorma setka turibdi, yorma qiladigan. Aha, yorma setka. 20 lik setka turibdi. 20 lik setka. Hozir setkalarni ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Mana setka bilan narigi setkani mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir makkani chiqarib ko'ramiz va undan keyin beda va dondan chiqarib ko'ramiz. Bo'ldi gap so'z yo. Bu ham mana bosib turiladi. Aborot bir bo'lgandan keyin ana o'shandan keyin chiqazgandan qolib ketgan. Yana bitta holat juda ko'p shunaqa savol bo'ladi. Odamlar ichiga apparati yoqmay turib, mahsulot solib qo'yishadi. Hozirgi holatga o'xshaydi. Hozirgi holatga o'xshab aylanmay qoladi. Apparat ololmaydi apparat. Aha. Ichkari nagruzka bo'ladi. Tushunarli. Ololmay qoladi. Shuning uchun aytib o'tyapmiz, pulsni bosib turas, to'liq apparatga hozir deb tushib olgandan keyin ichidagi narsa bo'lmasligi, mahsulot bo'lmasligi. Demak, oxirida ham bir qanchadir bir 10 sekund, 15 sekund ishlatib olish kerak, ko'proq. Chiqib ketguncha poylab turasiz. Chiqib ketguncha qarab turasiz. Bundan oldin videoda uni chiqazmalik oldim. Aha, bo'ldi, xo'p, qani. Ana endi to'liq holatda ishladi. Makka poyani chiqazamiz. Ovoz jitta balandroq bo'ladi, lekin to'g'ri tushunasizlar. Chunki bunaqa ishlar yana ketyapti. O'chirmay turing. O'chirmay turing. Xo'p, men sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsam mana. Mayda, mayda. Bu tomonda esa mana yirikroq qo'yga, qo'yga juda zo'r, molga, qo'yga juda zo'r bo'ladi. Mana makka qo'yi. Endi to'tani tashaylik. To'tani tashab ko'ramiz. To'tani tashab ko'ramiz-da hamda uni ko'rsatib beramiz sizlarga. Hozir ishlash jarayonida albatta mana narsa bo'lish kerak, sababi bu yopib turadi. Ovoz juda qattiqroq bo'ladi. Hozir chiqib bo'lgandan keyin ko'rsatamiz. Hozir o'chirilgan yo'q, o'sha holatda ishlatilyapti mana. Hop, ko'rib turgan bo'lsangiz, makkani qarsillatib mana chiqarib ketyapti. Buni motori juda baquvvatroq. Albatta, uni ham hozir aytib ko'rsatib o'tamiz. Mana shu holatda o'tirmasligimiz kerak. Bu albatta chiqarib bo'lgandan keyin o'tirsangiz, ana shunda anchagina o'tirish yaxshi bo'ladi va qiynalmaydi. Mana makka sota yorma. Mana makka bilan sotani yarmasi bu. Tovuqqami? Tovuqqa, qo'yga juda zo'r aytadi. Qo'yga mashg'ulot berish. Mana holatda. Tezroq bo'ladi. Tezroq, aha. Sabab yirik setga qo'ydik. Tushunarli. Bo'ldi, mana ko'ryapsizlar o'zlaring, mana holatni makkani, ya'ni hozirgi sotani yarim vaqt tashladi ana shunday holatda. Mana shu narsa mana butun holatida mana shu holatga keldi mana. Xo'p, ikkala tomonga ham bir xil setka qo'yilsa, demak mana unday chiqaradi. Bu tomonga ham narigindagi katta dumaloqdan qo'yiladigan bo'lsa bir xil chiqaradi, shunday? Hashak chiqazamiz deysa, xohlasa setka qo'yilsin, hozir makka chiqazganimizni. Aha. Xohlasa mana nasi pastga tepaga. Pastga tepaga tushirib turib, yo'q qisqa. Xo'p, bu 220 ga ishlaydi. Aborotlari 3000 aborot. 3000 aborot, 4 kilovat, 3000 aborotli. Mana sizlarga hozir ikki tomonlisini ko'rsatdik.
Narxlari? Buni 2 million 800 qilib beramiz. 2 million 800 ming so'm qilib beriladi. Bu vodiy bo'yicha hamda Toshkent viloyatlari, Toshkent shaharlariga mana dastavkasi bilan ichida. Shunday. Va endi hozir navbatdagisi qaysini ko'rsatamiz? Endi donga moslab qo'yganing setkasi. Aha. Setkasini. Donga. Un chiqadi beradi. Bir ko'rsatib beramizmi? Ko'rsatib beramiz, mayli. Mana shunda un holatda chiqadi mana. Hoppa. Bu un holatda mana mollarga misol uchun yem berilyapti-ku, ana shu paytda makkani uni ham Qirg'izistonda chiqargan videomda ko'rgan bo'lsangiz, mana makkani unini kaloriyasi kuchli bo'lganligini hisobiga ana shuni ham chiqarishyapti. Mana endi sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Hozir makka chiqarib ko'ramiz bunda. Bunda makka chiqaramiz. Men yurgizib ko'raman. Oxirigacha. Ana. Makkan to'kamiz. Mana bu yerda teshigi bor. O'zini teshigi bor. Hozir chiqib bo'lgandan keyin jarayonni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qalqan bir paqir to'kildi mana, hozir bir paqirni chiqarishini ko'rasizlar. Varillatoryapti, bora varillatdi. Yo'qdan toza yormasi. Toza yorma mana. Makka bilan shug'ullanadiganlar uni tushunishadi. Un pashti yo'q. Ha. Un ular uchun qo'p qolgan. Aha. Mol boqadiganlar uchun Manosini tavsiya qilamiz deng. Yo'q, sepib berishaveradi. Mana. Hashaydi ustiga. Molodes. Ana bu tomoni endi un. Buni setkasi nechta bo'ladi? 8ta bo'lar ekan. 8ta bo'ladi. Endi xuddi shuni mana bir tomonlamalik bor. Aha. Buni narxini 2 million 800 degandik. 2 million 800. Aha. To'rt xil setkasi bor. Mana yerda u kesishga ham instruksiyalarini bolalardan ehtiyot qiling va boshqa-boshqa. Bu faqat oldida chiqaradigan joy oldida bir tomonlama. Ha, oboratlari qanaqa? Bu ham o'sha 4-3000. Ha, 3000 aborot, 4000. 3000 qo'yib beramiz. Ha, demak 3000 ligidan qo'yib beraverasiz. 10 dona, 15 dona qo'ydingizsa 2 kilovat 3000. Ha, unda sal narxi ustun bo'ladimi? Bu narxlarni sal tushib berishadi. Buni ham o'sha jarayon nima chiqarsa, bu ham don hamda xashaklarda, quruq xashaklarda mana bemalol chiqarishi mumkin bo'ladi. Buni narxi? Xohlangan razmer 2 million 600 ming. 2 million 600 ming so'm. Setkasi 4 dona. O'zidan tashqari mana setkalari 4 dona bor. Har xil katta, yirik. Videoda 3 tasi, bittasi u yerda. Mana endi hozir pushkani ko'rsatamiz sizlarga. Pushka endi bu o'z nomi bilan pushka. Gumbillatib otadi. Hozir ishlash jarayonini ham ko'rasizlar. Bu ham 220 voltga ishlaydi. Xo'p, buni necha qilib boradi? Buni 4 kilovatdan boshlab 11, 18 katta fermalarga. U katta fermalarga. Hozir videoning davomida uni ham qo'yib ketamiz. U artilleriya deymiz uni to'g'risi, bunda qo'poq qo'ytgan. Ha, u haqiqiy artilleriya. Uni ko'rsatamiz, u vobshe qiziq bo'ladi, xudo xolasa. Mana bu ham shu pusq pinvot. Aha. 220 ga ishlaydi. Biz hozir mosh poyani chiqarib ko'ramiz. Nimani? Yer yong'oq poyani. Yer yong'oq poyani. Yantoq solamiz hozir mana. Yantoq qop quruq ekan. Bu ip qo'shilib ketdi. Ha, pechatkani taqib olasizlar, texnika bezapasi. Bu yantoqda qattiq joyi bo'ladi. Buni ham setkasi bo'ladimi? Mayda setkalari bor. Bu eng katta yirik setkasi. Alhamdulillah. Sog' bo'ling. Eng katta setkasi turibdi. Yantoqqa mayda qo'yiladi. Sababi yantoqni kaltagi butun chuvuq setkada. To'g'ri. Yer yong'oq mana. Ko'r o'tur.
Yama oturada. Yanda katları sabıca. Dicce mana kalteler katte kes varışı mümkün. Eğer mana setkanı koyuladıken bursa bundan da zor olada. Aborotları zor. Buna aborot kana kattık? 3000 aborot. Narhları çe? 3,5 milyon. 3,5 milyon son. Puşkanı bana 3,5 milyon son geliştiriverildi. Mana şu halatta turadı. İşleşken udobni. Mana onda yanında tikke turup. Jarayon ishi oborlar çünkü bunda don mahsulotlari ham bo'lgan hisobiga bunikini asosan o'tdi to'g'rimi hashak. Hashak bo'lgani uchun mana yerdan mana endi solinaveradi udobni bemalol. Mana aliy qo'ydik, qo'shimcha qilib qo'ydik. Aha. Qo'yiladi. Aha. Sotasi bilan marda yemlan tashlab turiladi. Aha. Hozirga o'xshagan don. Don ham chiqaraveradi. Tezligi bo'ldi tushunarli. Urib chiqaraveradi. Aha. Yi mana egilib rosa egilib yormaysiz. Udobni qo'lingizga ham bunday bo'ladi. Hamon unda sal tikkaroq turadi oldida. Bunday turishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, undan keyingi sizlarga ko'rsatib beradiganimiz bu elevator. Aha. Xo'p. Hozir buni ishlatib beradigan bo'lsak, buni ham ishlatib ko'ramiz. Hozir buni undan oldin ishlatilgan edi. Mana axshaklarni ham chiqaraveradim. Ha, o'sha razmeri maşında en pastada un bo'lib chiqadi. Aha, en pastada un, undan keyingisi o'rtacha. Mana, mana jo'jaga chiqazyapti. Aha, bu jo'jaga chiqazyapti. Bu o'rtasi, mana yeriga kamroq oldim, 1 gram chiqdi, bu yeriga tovuqqa. Tovuqqa. Mana yormasi mana. Mana yormasi. Jo'ja tovuq. Sinig'i. Sinig'i. Sinig, sinig'i. En pastadan. Aha. Lavlog'ni yaxshi chiqadi, en uni. Uni. Uni kerakligi. Bo'ldi mana. Mana shu holatda masalan ishlash jarayoni oborlar. Zaslonkasi bor. Zaslonkada ochilaveradi. Holatga qarab turib, tushishga qarab turib, bemalol hissa bo'laveradi. Aralashtirib mana hozir ishlatib ko'ramiz sizlar uchun. Aha, mana aralashtirib hozir hisob ko'rdik. Bu yerda mana. Yirigidan ham solindi. Yirigi mana ajjalni tushyapti. İdişke çoğuradı. Bana şu kol attı, bana yirigi yaptı, ortaçası bir yaptı, maydarağı yaptı, unu paske. Unu paske oturadı. Bunun arkını hiç koy. 2,5 milyon kıyafet. 2,5 milyon. 2,5 milyon kıyafet oradı, bana bu yam 220 voltluk işledi. Tonla tonla, makineli. Aha. Hacmini katta rakam xabar orasiz. Zakazga qarab hajmini katta rakam, kichik rakam har xil holatda mana xabar ishlari mumkin bo'ladi. Qolganini o'zlaring kelishib orasizlar. O, Porsche'mi? Ha, Nexia. Ana, mashinani Porsche'da shida ishlayapti. Xo'p, bu endi yem mishalka. Buni asosan mana granulyator organlarga juda zo'r qo'l keladi. Sababi bunga mana tayyor mahsulot aralashgan holatda. Buni ichiga mayda hashak mana drabilkadan chiqarilgan. Agar kampilik olsangiz yengilroq qilib beraman. Yengilroq qilib beraman. Buni ham, buni ham, buni ham olishadigan bo'lsa? Ha, yengilroq qilib beraman. Yengilroq. Quyon ferma, tovuqchilik va boshqa-boshqalarga mana granulyatorlar ishlab chiqarish bo'yicha buni albatta olishingiz kerak. Sababi bu bittada qancha hajm oladi? 100 kilani olaveradi. 100 kilani 220 ga, quyon fermaga, tovuq fermalarga, qo'ylarga ham bo'laveradi. Kattaroq biznesimiz xonalarimiz. Aha, mana tikkan boshqa narsalarni ham misol uchun manga solib, ozgina suv bilan aralashtirib olsangiz, bu aralashtirib beradi. Bir xil aralashtirib beradi. Bir xil aralashtirib beradi va undan keyin granulyatorga solinadi. Granulyator 380 ekan-a? Granulyator 380 ga ishlaydi. Xo'p. Mana bu yerda bu somon bilan bug'doy makka. Somon bilan bug'doy makka. Bu ham xuddi shu. Aha, bu qo'ylar uchun asosan. Quyonlarga. Quyonlarga, qo'ylarga. Mana o't, ko'k o'tlarni qo'shib, mana har xillaridan chiqarilgan. Bularda anaqasi matrisasi nechta qo'shib berasiz? 3 xil qilib beramiz. 3 xil qilib berasiz. Hozir bunda mana matrisa aylanadimi? Matrisa aylanadi. Demak, xo'p, matrisa aylanadi. Mana bu yerda granulyatorni chiqish holati. Soatiga qancha chiqaradi bu? Mana ikkalasi komplek yoki adzilni olinadigan bo'lsa, buni narxi necha pul? 3600 ming qilib. 3 million 600 ming so'm dastavkasi bilan? 7 million 500 ming. 7 million 500 ming so'm qilib beriladi. Agar jupiga olaman desa, 10 millionga dastavka qilib berasizmi? Jupiga olaman deyishadigan bo'lsa 11 million o'tkazsa. Endi to'g'ri kelishgan holatga qarab kelishilnadi. Aborot sal bundayroq bo'lishi mumkin. Motor sal motorlar ham hozir temir tersak to'g'ri ko'tarilib ketdi.
Teri şu üst kütüyorlar. Atak mana onu bunu mesela için 10 milyon geldiyse kibir kibir orasız. Kibir amız. Aha. Şimdi sal şeker aç çıkaradı. Toz ne çıkaradı? Aha. Bu pulu arz olay yerinden gelip çıkarış değilim şekilde. Pasay adı. Hazır bu kaç çıkaradı dedik saatte? 150 kilo. 150 kilo çıkaradı. 11 kilovatlı motor bilen bana 150 kilo. Üç şartı da çıkarıp, misal için bitti brand arttı da koplar. Bana kop dikerdik ya, nasıl adı? Olsayız bu adı, yengi. Bitti brand arttı da çıkarsayız, bulur adı. Az önce de çıkarıp olsayız, mutakaşısı kütlesi ve kettelerini yap, zekasısız bulur adı. Ve ondan iki gün, yani nimalara bilen bu adı? Hazır. Ha, hazır gene, çiçe kettar ağa. Puşkanı kettar ağa bu. Aha. Üç fazada işleydi. Kilovatı neçilik dedik? 7.5 7.5 3000 abarotta. Aha. Kattaroq abiyomdagilar mana 100 ta olib borlarga ham o'tdi, maydalab tashlaydi. Bu hali to'lig'icha montaj qilingani yo'q. Shuni hisobiga buni ishlatib ko'rgizib bera olmaymiz. Bu yerda mana tayyor mahsulotlar bor. Xo'p, bularni mana zakazga qarab yasashyapti, to'g'rimi? Bu o'shan 11 kilovat. 11 kilovatligi artilleriyani hozir boshlang'ich qismi. Eng yomoni degani mana shusi bo'ladi. Hozir mana shuni aytib o'tdik. Artilleriya urush davrida bo'lgan-ku, nemislar gum-gum ota. Xo'p, hozir buni chiqarib ko'ramiz. Bu xarakteristikasini aytib o'tadigan bo'lsak, 11 kilovat 3000 abarot. 11 kilovat 3000 abarot. Bu fermalangan. Aha, hozir ana shu somon bilan uni chiqarib ko'ramiz. Sekundini videoda sanaysizlar. Sanab ko'raverasizlar. Ketdi mana boshlaymiz hozir sana. Ket yurdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 sekund. Mana qalandi. Va bir gol hozir ajildi. 15 sekund. O'rtacha. Hazır 15 sekunddan o'tdi. 15 sekund bir bov uchun. Hozir mana shu yerda bir bov turibdi. Mana endi ko'rishlaring mumkin bir bovda qancha bo'lib qolganini. Hozir mana sal teskari sovurgan hisob bunchalik qildi. Agar to'g'ri zotimiz 10 sekund 10 sekundda chiqariladi. Mana buni qaranglar. Vobshe mayin qilib tashlabdi bor-ku. Mana endi mana shuni beradigan bo'lsangiz, atxod chiqmaydigan bo'ladi. Va endi mana sizlarga endi somonni ham chiqarib ko'rsatib beramiz. Texnika bezapasnostga albatta iplarini chetga olib qo'yasiz chunki ichiga qo'shilib ketishi mumkin bo'ladi, to'g'rimi? Apparatga ham, odam o'ziga ham hayotiga xavfli. Sababi hayolda qo'lga ilib qo'ygan bo'lishi mumkin. To'g'ri, o'ralib qo'ygan bo'lishi mumkin. Tortib ketib qolishi mumkin bo'ladi va mana hozir bosamiz. Qani boshingchi? Ketdik. Somonni qarab turinglar. Bir bitta press somonni mana shu tashlaydi. Bu soluvchiga bog'liq. Siz soluvchi yoki boshqasi soluvchiga bog'liq bo'ladi. Mashina hisobiga mana ko'rishingiz bo'ladi. Agar siz tez-tez soladigan bo'lsangiz, bu abarot 700 beradi bemalol. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi, endi somonni. Somon. Mana bu somon holati mana. Mana shu holatda mana somonni mayda-mayda parchalab tasha. Eng kattasi mana shu ekan. Bitta guchupdan jichcha kattaroq. U o'tib ketib qolgani. Qolgani mana shu holatda mana. Santimetr va millimetrlarga bo'lib tashlangan, unga o'xshatib. Hozir mana bitta pressni ko'radigan bo'lsangiz, mana shu ahvolga kelib qoldi. Hozir to'playadigan bo'lsak, abiyom mashincha ham chiqmaydi, bor-ku. Mana shu ikkita press-a. Ikkita beda press. Yer yong'oq press. Yer yong'oq press mana shu holatga keldi mana. Beda bilan somon, ikkita somon, bitta beda. Ikkita somon, bitta beda mana shu holatga keldi mana. Buni narxi nech pul aka? Buni kelishilgan holda qilib beramiz. Kelishilgan holatda. Katta fermalarga bo'lganligi uchun. Aha. Katta fermalarga kelishilgan holatda. Bunkerga, bunga ham qop olmasa beramiz. Don ham chiqarsa bo'laveradi. Don ham chiqarsa bo'laveradi bunda. Bunda ham shu setkalarni qo'yib berasiz. Ha, setkalar bilan moslab beramiz. Don ham chiqarsa bo'laveradi. Sotasi bilan shu modelni. Bo'ldi, tushunarli. Demak, zakaz qilishlaring mumkin bo'ladi. Mana bu yerda hozir o'zlar ishlab chiqarishadi. Hamma narsa bor mana. Mana shu narsalardan qaysi biri sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasiz hamda mana shu narsalarda
Xo'p, vodiy hamda Toshkent viloyatlari bo'yicha, viloyat va shaharlar bo'yicha dostavkalar bepul yetkazib berilyapti. Mana bunaqa narsalarni ham yasashar ekan, trenajyorni uy uchun, o'zingiz misol uchun o'g'lingizga yoki boshqaga sog'lig'ingiz uchun mana chiqib olib, bitta uchib bering endi Hayit aka. Ana shunda bitta uchib bering. Lija, belda og'rig'i borlarga, belda muammosi borlarga bu aylantirib, belni qon aylantirib beradi. Ha, ana shunda. Yurish o'rnatib olinadi, oyoq chiqib ketib qoladi, xavflimi degan savollar bo'lyapti. Xohlagan turda turib yurib ketsa bo'ladi. Bo'laveradi. Bo'lmaydi. Bo'ldi gapi. Bunisi qanday? Yon qismiga, boksa. Ha, yonlarga? Ha, yonga. Hammasi bittada universal mana. Uchtasi birda. Xo'p, bundan tashqari mana oilaga, bitta oilaga bo'lsin. Bitta oilaga. Qo'yib qo'ysa bo'ladi. Aha. Mashinalar, kachelar bor mana. Kachelalari bor, brusi bor. Zinalari bor, turnigi bor. Bular narxlari kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda qilib berishlari mumkin bo'ladi. Mana oilalarga olib qo'yaman desangiz, bularni ham yo narxlar tayinmi bo'ladi? Tayin. Bularni aka 2 million qilib beryapti. Aha, 2 million. Mana ulardachi. 2 million 100 ming qilib beryapti. 2 million 100 ming so'mdan qilib berilyapti. Mana dastavkalari bor buning ham? Dastavkalari shu vodiy. Dastavkalari vodiy ichida qilib beriladi. Kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar, mana bemalol. Ketyaptimi? Toshkentga mana endi upakovka qilib jo'natib berishyapti.